Gentra mashinamiz radiatorlari yorilib ketgan, plastmaslari qo'ydi, ishlangan qo'ydi. Bu yoqda бачок lari. Gentramizda noodatiy kasallari bor. Mana shunaqa yorilib turadi. Mana bu Gentramiz ham yorilyapti. Bularni ham radiatorlarni to'g'irlab, antifrizlarni alishtirib berdi. Rosaan ko'p ham yurmagan. Bismillah. Kalt berkin, kalt. 20, ha, 28 000 yurgan. Ko'rinayotgan bo'lsa, ha. 28 000da mana dedi. 28 000da бачок lar yorilyapti. 2023 yillar o'chib ketgan ekan. Yillarni ko'rsatmoqchi edim. Hammamizda 22 bo'lishi kerak adashmasam. Bularni ham, ha, 22 bo'ladi. Бачок lari yorilyapti. Gentramizni nozik taraflari, nozik joylari mana shu bo'ladi. Bu kasali bu. Xohlasa xohlamasa yorilaveradi bu. Gentra nozik joylari. Mana shunaqa xizmat bo'lsa, kelsanglar, qo'ldan kelgancha qarab chiqarib, chiroyli qilishga harakat qilamiz. Kanalimizdan kuzatib davom etinglar, salomat bo'lasizlar.